Kunlarda Ichki ishlar vazirligining tegishli farmoyishiga asosan hududlarda qoradori 2024 tezkor profilaktik tadbirlarining birinchi bosqichi o'tkazilyapti. Samarqand muntazam yo'l patrul xizmati maskanida qora rangli avtomashina belgilangan tartibda to'xtatilib tekshirilganda yo'lovchi sifatida ketayotgan 1988-yilda tug'ilgan fuqaroning cho'ntagida 3 dona qadoqlangan, og'irligi 3,6 gramni tashkil etuvchi qora rangli o'tkir hidli modda borligi aniqlandi. Ekspertiza xulosalariga ko'ra bu modda marixuana giyohvandlik moddasi ekanligi ma'lum bo'ldi. Navoiy shahrining Tarobiy ko'chasida o'tkazilgan tezkor tadbirda 27 yoshli yigitning yonidan bir dona spichki nomli gugurt qutisiga solingan yashil rangli o'tkir hidli quritilgan marixuana giyohvandlik moddasi topiladi. Elektron tarozi o'lchab ko'rilganda ushbu modda 7,79 gram marixuana narkotik moddasi ekanligi ma'lum bo'ldi. Surishtiruvlarda fuqaro ushbu giyohvandlik moddasini 22 yoshli tanishidan sotib olganligini aytadi. Tadbir davom etdi. Ushbu shaxs marixuana giyohvandlik vositasiga o'xshash moddani 700 ming so'm pul evaziga sotayotgan vaqtida daliliy ashyolar bilan qo'lga olindi. Mazkur jarayonlarda giyohvand vositalarini katta mablag' evaziga yetkazib berayotgan 1988 va 1993 yillarda tug'ilgan yana 2 nafar shaxslar ham ushlanib, jinoyat zanjiri uzildi. Jazo muqarrarligi ta'minlandi. Yana bir holat. Karmana tumani Ayronchi mahalla fuqarolar yig'inida tashkil etilgan tezkor tadbirda esa fuqaro 700 ming so'm pul evaziga bir dona gugurt qutisiga solingan o'tkir hidli yashil rangli o'tsimon ko'rinishdagi marixuana giyohvandlik vositasiga o'xshash moddani sotayotgan vaqtida ashyoviy dalillar bilan qo'lga olindi. Shuningdek, gumondorning yo'llari ko'zdan kechirilganda shimining o'ng cho'ntagida bir dona 2000 so'mlik pulga o'ralgan marixuana giyohvandlik vositasiga o'xshash modda borligi aniqlandi. Tezkor qidiruv tadbirlari davomida mazkur shaxs marixuana giyohvandlik moddalarini 1967-yilda tug'ilgan Karmana tumani Xonchorbog' mahalla fuqarolari yig'inda yashovchi muqaddam ham O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 273 moddasi 3 qismi bilan sudlangan shaxsdan har bir qutisini 650 ming so'mdan sotib olganligini oshkor qiladi. Fuqaroning yashash xonadoni ko'zdan kechirilganda esa yana 50 dona qog'oz bo'laklariga o'ralgan, sotish uchun tayyorlab qo'yilgan o'tkir hidli yashil rangli o'tsimon ko'rinishdagi giyohvandlik vositalariga o'xshash moddalar topilib, rasmiylashtirib olindi. Hozirda tezkor surishtiruv ishlari olib borilyapti. Qoradori 2024 tadbirlari esa davom etyapti.